Mamlakatimiz hududiga G'arbiy Qozog'iston orqali Rossiya Federatsiyasi va Yevropa qismining markaziy hududlari ustida shakllangan sovuq va nam havo massalari kirib keldi. 21-yanvarda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo keskin sovib, kuchli qor yog'di. Shu jumladan respublikamizning boshqa hududlarida ham. Ayniqsa Toshkent-O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq dovonida ham ob-havo harorati keskin pasayib ketdi. Jumladan 22-yanvar kuni ob-havo haroratining tushib ketishi va qor yog'ib, qoruvchanlik 50 metrgacha pasaydi. Shamol tezligi sekundiga 17-22 metrgacha ko'tarildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi maxsus guruhlari, Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari va Qamchiq avtoyo'l ishchilari yo'llarda qor uyumlari to'planib, yaxmalak hosil bo'lishi, yo'l transport hodisalarining oldini olish va tirbandlik yuz bermasligi uchun maxsus texnikalarni ishga solishdi. Ular yo'llarda to'xtab qolgan avtomobillarning harakatlanishiga ko'maklashdi. Ayni paytda esa Qamchiq dovoni yo'llarida shamol to'xtagani va qor yog'ishi ham sekinlashgani aytilmoqda. Lekin mamlakatimizning ba'zi hududlarida yog'ingarchilik, ayrim hududlarda sovuq havo va shamol kuzatilmoqda. Muxbirimiz Farg'onadan xabar beradi. Farg'onada taxminan tongi soat 5:00 da boshlangan shamolning maksimal tezligi soatiga 23 metr sekundgacha bo'ldi. Hududlarda daraxtlarning sinishi, afisha va bannerlarning ag'darilishi, binolarning tom qismi uchishi kabi holatlar kuzatildi. Siz tasvirda ko'rib turgan Farg'ona shahridagi Sayilgoh ko'chasi. Bu yerda yangi bunyod etilgan ko'p qavatli imorat tom qismining asfalt yo'lga uchib tushishi natijasida avtomobilga shikast yetdi. Ertalab taxminan soat 6:00 chorrahadan o'tib o'tdim. Shu dangning ovozini eshitdim. Oldimga qarasam, shu tushgan tiyg'ani bor soldim-da. Soha mutaxassislarining ma'lumotlariga ko'ra, g'arbdan esgan shamolning shiddati ayrim hududlarda soatiga 25-28 metr sekundgacha yetishi mumkin. Havo harorati esa viloyatda kunduzi 0.5 daraja, kechqurun esa -5-10 darajagacha sovuq bo'lishi kutilmoqda. Aynan bugungi kunda kuzatilayotgan viloyatimiz hududida sodir bo'layotgan shu voqea hodisalar, ob-havoning noqulay sharoitlarida fuqarolarimizdan shuni so'rab qolamizki, zarurat bo'lmaganda shu uydan chiqmasliklari, uyda isitish moslamalaridan, o'sha pechlaridan o'rnatilgan mo'rikonlardan doimo nazoratga olishlarini, shaxsiy transport vositalarini o'sha daraxtlarni tagiga qo'ymasliklari, ya'ni piyodalar o'sha yo'laklardan, daraxtlar tagidan fuqarolarimizni harakatlanmasliklarini so'rab qolamiz. Farg'ona viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasi taqdim etgan ma'lumotlarga qaraganda, shamol oqibatida jarohatlanganlar yo'q.